Assalomu alaykum aziz qadrdonlar. İşletilgan mebellarimiz 400 ming so'mdan boshlanar ekan, hattoki bepulga ham berib olaman deyaptilar. Videoda oxirigacha ko'rsalaring, bepulga qaysi mebelni berib olishimizni to'liq ma'lumotini olasizlar. Bu mebelni ham narxlarini yoritamiz akalar. Juda ham yangi holatda ekan. Bir boshdan sizlarga bittadan like bossalaring, ichkarida mebellar yoritamiz. Assalomu alaykum. Aka, sizsiz sog'ligingiz yaxshimi? Aka, bu mebellar komplektmi, alohida sotib oladimi? Komplekt. Mana matraslari yangi solingan. Aha. Shifonier ajraydi, ikkiga bo'linadi. Shifonier ajraydi. Termosi, ikkita tumbasi bor. Spanlis. Hammasi bilan hammasini 2,5 millionga beramiz. 2,5 millionga berasiz. Buni olgan odam yana qancha ishlatishi mumkin? Bu xudo xolasa cho'kib ketmagan ekan. Yo'q, bu yangi solingan, ishlamagan matrasmi? Ishlamagan matras bilan qilib beryapsiz. Yangi holatda. Ha, yangi solib qo'ygan. Mebellar bilan polni bitta matras pulga berib olar ekansiz-da. Shunaqa bo'lyapti. 2 million ham ajraydi. Shifonierlari ham bor. Bitta arq tozalab turib, uyga bitta o'rnatib olsa, 10 yil ishlatsa bo'ladi. Xudo xolasa bemalol ishlatadi. Qog'oz bas, laminat. Laminat qilingan. 2 million 200 mi? 2,5 millionga beramiz. 2,5 million. Biz obunachilarga 2 million 200 qilaylik. O'zi buni 3 million deb turibman hozir. 3 million deb turibsiz. Obunachilaringizga deb 2,5 million deb. Bitta komplektini yana bitta ko'rsatib qo'ying. Mana tumbadan ikkita. Bu tumbasidan ikkita spanida oldiga qo'yib qo'yadi. Yoniga qo'yib qo'yadi. Kupiga bormi yo'qmi? Kupiga o'tiradigan. Yo'q, uniki yo'q. Yo'q-a? Yo'q. Mana shu komplekt bo'lar ekan. Trimosi, bunisi shkafi bo'lar ekan. Shkaflarni ham bitta ochib ko'rsataylik. Mana. Bu tomoni vishilka bo'lsa, polka ikki taraf vishilka polkasi tepada. Polkasi tepada ekan. Bir kishi ayollarga, bir kishi erkaklarga qilib berinar ekan. Turaveradigan bo'lar ekan. 2 million 500 ming so'm beraman deyaptilar. Icha kamitib bersalar Polka desa bir tomonini polka qilib qo'yib beraveramiz. Polka ham qilib beraverasiz. Bu endi nima deydi buni? Rossiyskiy servant bilan. Servant deydi. Rossiyskiy ekan. Buni necha pul berasiz? Razmeri necha? Bu 1.30 razmer, balandligi 2 dan baland. Tepasi mana unisi alohida bo'ladi, ajraydi, xolos olib qo'yib ishlatsa ham bo'ladi. Alohida ishlatsa ham bo'laveradi. Buni 500 ming so'm, obunachilarga 400 mingga beramiz. 400 mingga beramiz. Yana kelishadigan xonasi bor-a? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Bu nima shkafmi? Ha, bu asha bir tomoni polka, bir tomoni vishilka. Bu ham o'rtasidan bo'linadi. Holati yaxshi ekan-da, ochilib yopilishda. Yaxshi. Artib ishlatilaveradi, tepasi pagirovka, qog'ozli bas. Zo'r. Necha pul qilib beramiz buni? Necha razmer? 1 million so'm. 1 million. 2 ga bo'linaveradi. 2 ga bo'linadi, o'rnatish ham bo'lsa, donasi 1 millionmi, komplekt 1 million? Mana shu turishi 1 million. Shu turishi 1 million. Kanal nomidan chiqqanlarga 900 mingga beramiz. 900 mingga berishadi. Bunimizchi? Bu detskiy shkaf 400 mingga berib yuboramiz. 400 mingga. Oshimoq shanellar yangi qo'yib qo'yganmiz. Yangi bir xilda xizmatini qilaveramiz. Bitta aybi bor, mana ko'rsatib o'taylik, bitta olib turilayotganda ko'chgan mana. Ha, pastga ko'chib qo'ygan. Qolgan hamma joyini tekshirib olishadi. Qo'ygan, ishlayveradi. Menga partamarta bu narsani qo'ysa. Bu nima endi bu? Bu o'zimiz seximiz. O'zingiz sexingiz, bu sotilmaydi. Sotilmaydi. Buni 1 millionga berib olasizmi? 400 mingga beramiz. 400 ming so'mga berib olasiz. Turish. Yasatsa necha pul tushadi aka? Yasatsa 700 ming tepasida tushadi. 700 ming tepasida tushadi. Bular ham sizniki? Bu ham bizniki. Bular komplektmi? Bu ham komplekt, buni ham shifonier ajraydi. Bu ham qog'ozli bas, laminat. Bitta ochib ko'rsataylikmi? Ichlarini. Bu tomon polka. Ha, ikkita tumbasi ham. Ikkita tumbasi bor. Oyog'i vishilka, o'rta polka. Mana ham vishilka katta. Vishilka katta ekan. Ya, asosiysi o'rnatishlari ham oson ajraydi. Alohida ajraladi. Spalnisi, bu matrasi, bunisi, ikkita tumbasi komplekt bo'ladi. Necha pulga qilib berasiz? Bu o'zi bo'ladigani 3 million so'm. Kanaldan chiqsa 2 million 800 mingga beramiz. Dastlabki alohida. 2 million 800 mingga beraverasiz. 2 barobar yangidan arzonroq ekan. 2 barobardan ama. Mana divanning o'zi bor. Divanning o'zi, hali mana paralon, hali cho'kmaydigan machalka. Ha, paralon qilib qo'ygansiz. Paralon. Komplekt bormi yo o'zimi? Bu o'zi emas. Necha pul qilib berasiz? 1 million so'm. 1 million so'mga o'zini berib olasiz. O'zini. Buni ham 900 ming qilib beramiz. Zo'r. Bular ham stenkamiz bor. Aynini qo'yib beramiz. Rasmiydan ko'ra kattaroq bu. Bitta ko'rsating. Nechiga nechi? 320 bag'i. 320. Hamma yo'q ishlaydi. Hamma yo'q ishlaydi. Mana ayni bor qo'yib beramiz. Asosiysi mana bitta taydan ham bo'linadi, tepasi ham ajraydi, o'rnatishlari ham oson. O'rnatishlari ham oson. Necha pul bo'lishi? Buni 1,5 millionga beramiz. Bo'lishi. Bo'lish. Xo'p. Mana nima alohidan bu? Bu ham Chester g'aladonlar, mana to'rtta g'aladon. Nimalarni yangi qo'yilgan mexanizmlari 350 mingga beramiz. Sal kelishtiring.
300 ming ham qo'yib yubordim. 300 ming qilib yubordi. Yana ham akani gangitsalar arzonroq qilib beradilar. Bepulni qaysi bitta birinchi olgan odamga bepul mebel aytdingiz aka, o'shanni qaysi birini qilib berasiz? Mana shu termoni qo'shib beraveramiz. Endi bu reanimasi ekan, aka ahvoli. Sal tuzliroq narsa ham bering. Buni misol tayinli ishlatmayman desa, ayniga chiqadi, endi ishlatsa ham bo'laveradi. Bitta olgan odamga buni bepulga qo'shib yuboramiz. Qo'shib yuboramiz. Tumbalardan qo'shib yuboraylik. Mana uni 500 ming so'mga beramiz. Ha. Buni 400 ming dedik boshida. Ha, xo'p, 400 mingga buni beramiz. Ha. Ko'tumbani qo'shib beramiz. Matras cho'kmagan. 400 mingga olgan odamga mana shu ikki tumbani qo'shib yuboramiz. Qo'shib beramiz. Bepulga berib yuboradilar mashina, bu narsalaring. Endi aka mana shu boshida rosa ham chiroyli ekan. Yumshoq mebelingiz, boshida ko'rsatganimiz. Buni materiali ham hozirgilarga hali yupqadan emas, qalin materialdan. Asosiy mehmonini ham ko'ringda, u oyoqlarigacha mana. Necha pul qilib beramiz aka buni? Buni aka bo'ladigan 1,5 millionga berib yuboramiz. 1,5 million. 1,5 million. Aka buni olishsa ham u tumbani qo'shib beraverasizmi? Qo'shib beraveramiz. Bepulga. Qo'shib beraveramiz. Akalar ko'rdilar, men sizlarga bepulga mebellar topib qo'yapman. O'shaning uchun obuna bo'lib qo'yishlaring esdan chiqib qolmasin akalar. Pastda akamizni nomerlarini qoldiraman. Nechi nomeringiz aka? 94lik 94lik 137 137 86 86 ga aloqaga chiqadigan bo'lsalaring, shunaqangi suv tekin narxdagi mebellar va bepul mebellarga ega bo'lishlaringiz. O'zlarida eski bo'lsa ham olib nima qiladi? Ha, o'zlaringizda eski mebellar bo'lsa, bemalol olib qolishaverar ekan, barter qilsa ham bo'laveradi. Kelishilgan holda barter. Aloqaga chiqaverasiz.